Namazı okuyken hem okumayken hem bir kıl yürü orada dünyada. Roza tutken tutmayken bir kıl nefes alıp yürü orada. Endi şey, endi yan bir kıl mı olan ahvalı? Kendi kişisi hem kabirge koyuladı. Endi ne başlanadı bu yerde? Abadi hayatının mukaddiması. Bana bu yerde olan ahvalı beraber bulmuydu. İki kez kabirge koyuladı. Üstüden tuprak tartıladı. Dafan kılınadı. En acip narsa şu ki, kabirde yatken mayit onun ruhu tanasiga qaytarib kirgizilgandan keyin üstiga turib boqtashayotgani eshitib yotadi. Birodalar bir fikr qilib ko'ringlar-da, yotibsiz qabrda zimiston hech kim sizni eshitmaydi, qimirlolmaysiz, tuproqni ustiga shop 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 tashayapti. Bir kun turib oldimizda bu chiroyli jasadlarimiz chiriydi. Bu dunyolarimiz qolib ketadi. Bu yaxshi ko'rgan ayollarimiz, farzandlarimiz Qur'onda qo'yib keta oladi. Yakkama yakka qolamiz Robbimizni maloikalari bilan. Tanish bilishi yo'q. Telefon yo'q. Dunyoda har qanday muammoingizni bitta qo'ng'iroq bilan hal qilib qo'yadigan akaxonlar, ukaxonlar yo'q. Bir kun turibdi, birodar, shu kun turibdi, bir kun keladi boshimizga. Shu kunga tayyorgarlik ko'raylik. Biroz oldin tirik edi bu. Odamlar bilan gaplashayotdi, unga gapirishayotdi. Biroz oldin tirik edi u. Dunyoda edi. Yer üstüde edi. Mana endi yer ostida. Tuproqda ostida yolg'iz o'zi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga jannat dozo haqida gapirsa, ko'p ham yig'lamasdi-yu, ama qabr haqida, o'lim haqida gapirsa, qattiq yig'lardi. Sababini so'rashganida aytardiki, "Ey birodarlar, qabr oxirat manzilining birinchi bekati. Agar unda ish yengil bo'lsa, undan keyingi narsa undan ham oson bo'ladi" derdi. Alloh taolo yengil qilsin ishimizni, birodarlar. Qabrida ruhi tanasiga kirgizildi. İkalasini ham o'tkazib qo'yadi maloikalar. Qanaqa qilib o'tkazib qo'yadi? Bu Alloh biladi. Siz bilan biz bu dunyodagi kallalarimiz bilan narigi dunyoda hayotini idrok qilib olishga harakat qilmay qo'yaveradi. Alloh o'tkazib qo'yadi dedimi? Payg'ambar o'tkazib qo'yadi dedimi? Tamom o'tkazib qo'yadi. Ko'zi ochildi. Nimani ko'radi? İkkita farishtani ko'radi. Qanday qilib ko'radi? Alloh biladi. Mana endi sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Endi buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Mening ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin sizlarga o'xshab. Bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, ilohim. İnşallah.